Endi mani shartim eshitding. Bizada jinni sevishganlar bo'lmasa kerak. Вообще-то man sendan jinniroqman, xo'pmi? Man sizdan jinniroqman. Tez bir o'ynaymiz. 500 dollardan. Ey charting. Yes, qizli bo'ldim. Ismini Hadicha qo'yaman. Mo'minaxon, Ha, nima bo'ldi? O'g'il. Ama qiz kutuvdim-ku. Ha, bo'pti. Uyga o'zing yetib olarsan. Voy, nima qilib ketdi? Hozir opa tug'otdim. I anaqa qotdim. Anaqa. Tushunmadim, nima bo'ldi hozir? Nima bo'lganini bilmadim, o'g'il bo'pti. Tabriklash kerak. Ha, tabriklash kerak. Endi ko'rasan. Mayli, polvon qizimizni endi o'zini sekin o'ng tomondan aylantirib olamiz. Yoningizga borganda bo'yini ko'rdim, havas qildim. Deganlar bo'lsa, 50 ta so'm so'ramadim, 100 ta so'm so'ramadim. Ataganingizni beraverasiz, ko'ngildan chiqarasiz. Polvon qizimizga guldiroz qarsaklaringizni chalib qo'yasizlar. Marhamat. Polvoni bor yurtga yovxon yaqinlashgan yigitlar. Salomat bo'lsinlar. Iflos, maraz. Qarab turing. Iflos ekansan. Bo'ling, bo'la qoling. Qarab tur. Nima qildi u? Yutqazdingizmi? Endi mani shartimni eshit. Sen yutding, men pulingni beraman. Pulingiz kerak emas. O'limgacha o'ynaymiz, o'limgacha.